Eng arzon Odi kanalida, eng arzon narxda Equinox mashinasi, 2021-yilda ishlab chiqarilgan, eng full pozitsiyada, 472 millionlikdan. Balonlari to'rtta yangi archa balonlar qo'yilgan, тонировка largacha tortilgan, holati yaxshi. Ichlarni ham bitta ko'rishlar mumkin. Ichlari ham tiniq holatda bo'lib turibdi. 101 ming o'zini halol yurgani, кожа larigacha tiniq bo'lib turibdi, orqalari ham идеальный holatda. Panorama lyuklari bor. Aytib o'tganimdek, eng full pozitsiyasi bu. Mashinamizni motor, ходовой коробка larida texnik hech qanaqa ishlari yo'q. Bemalol xohlagan ustalarni olib kelib ko'rsatib, tekshirtirib olishlari mumkin. Mashina benzinda, шумка largacha bo'lgan, tayyor holatdagi Equinox mashinasi. Краска si mana shu eshikda yuzaki bor ekan, ichiga o'tmagan. Qolgan joylari top-toza. Bemalol bunisini ham tekshirtirib ko'rsatib olishlari mumkin. Mana shu qanotida bilinar bilinmas рихтовка qilib ko'rdim, aytib o'taman. Mana shu qolgan joylari tiniq holatda turibdi. Eng arzon Odi kanalda oxirgi narxi 22 350 dollarga beraveramiz. Генеральный оформление, xohlagan hujjatlar ham bo'ladi.